Sun'iy intellekt deganda xayolingizga nima keladi? ChatGPT mi? Lekin dunyoda bundan boshqa sun'iy intellektlar ham bor. Masalan, Galaxy AI. Samsung'ning yangi sun'iy intellekti nimalarga qodir? Keling, imkoniyatlarini hozir birgalikda ko'rib chiqamiz. Galaxy AI'ning ushbu funksiyasi sizga istalgan turdagi buyumlarni narxini bilish yoki qayerda sotilishi haqidagi ma'lumotlarni ko'rsatib beradi. Ko'rishingiz mumkin, mening krossovkam ham qayerda va qanchadan sotilishini ko'rsatib berdi. Ushbu funksiya orqali faqatgina mahsulotlarni emas, balki tarixiy obidalar yoki-da mehmonxonalar haqida ham ma'lumot olsangiz bo'ladi. Buning uchun Google dan rasmga olamiz. Va Galaxy AI'ning ushbu funksiyasi sizga mana shu obida haqida ma'lumotlarni berishni boshlaydi. Masalan, uning manzili, u haqidagi ma'lumotlar, O'zbekistonda va Toshkentda joylashganligi haqidagi barcha ma'lumotlarni berib boradi. Navbatdagi qulayligi esa to'g'ridan-to'g'ri tarjimon. Endi siz chet tillarini bilishingiz shart emas. Qayergadir sayohatga borganingizda yoki bo'lmasam do'stingizga xabar yuborayotganingizda Galaxy'ning mana shu tarjimon funksiyasi sizga yordam beradi. Ushbu funksiya SMS orqali ham ishlaydi. Masalan, siz rus tilini bilasiz. Lekin sizning do'stingiz ingliz tilida gaplashadi. Bu yerdan avvalo tillarni tanlab olamiz. Va o'zingiz yozish kerak bo'lgan xabaringizni rus tilida mana shu tagiga yozib qoldirasiz. Va yuborasiz. Mana ko'rib turganingizdek, mana bu yerda ingliz tilida sizning xabaringiz ketadi. Ushbu funksiya faqatgina SMS orqali emas, balki qo'ng'iroqlar orqali ham ishlaydi. Hozir sizlarga uni ishlatishni ko'rsataman. Ushbu funksiya quyidagicha ishlaydi. Call Assist'ni yoqasiz, Live Translate deb kirasiz va bu yerdan o'zingizga kerakli tilni tanlaysiz, masalan, rus tilida. Va unga qanaqa tilda yetib borish kerak? Masalan, unga ingliz tilida. Mana shu holatda siz u bilan bemalol chet tillarda suhbatlashishingiz mumkin. Ushbu qulayliklar Samsung'ning S24 Ultra'sida emas, balki bir qancha smartfonlarda ham mavjud. Ushbu smartfonlarni 12 oyga muddatli to'lov asosida ishonch do'konlaridan xarid qiling.